ikkita kundosh quda bo'ldi yaqinda ishanasizmi quda bo'ldi qarang ya'ni bir erkak birinchi xotini o'zini qizini ikkinchi xotinni o'g'liga berdi berdi shular quda bo'ldi bular begonada bir biriga qarang haligi erkak ham yomon aqlli ish qilib qo'ydi ku zo'r ish qilib qo'ydida ikkita kundoshni bir biriga quda qilib qo'ydida qutuldi haligi orada janjal yo'q <laughs> bosh ana o'shaning uchun tez tez masalalarga kelib tursalar shunday yo'llarni o'rgatamiz o'rgatamiza rost mana shunaqa yo'llari bor ikkita kundoshni bir biriga opa singil qilib qo'yib turibsizu xotinjon bitta moshinada olib yuraverasiz keyin begonada ular qaranglar bir be, biriga begona be chunki Çünkü...